500 dollardan 3,5 ming dollargacha bo'lgan plisoslar haqida gaplashamiz. 500 dollar, 800 dollargacha simsiz mana bunaqa plisoslarni olishingiz mumkin. 1,5 ming dollardan 2 ming dollargacha har xil o'yinchoq o'zi tozalab yuradigan mana bunaqa plisoslarni olishingiz mumkin. 3 ming dollardan oshig'iga olishingiz mumkin. Mana bunaqa har doim qopini almashtirib yurish kerak bo'lgan tip amerikanskiy plisoslarni. Isha olishingiz mumkin Rainbow'ni. Boshladik. Xo'p, 500 dollardan 800 dollargacha simsiz bunaqa plisoslar olasiz, lekin bu plisoslar potok vozdux hisobiga tozalaydi. Ya'ni gilamga yopishadi, petib tortib yo'ldan chiqqan narsani o'zini tortadi. Ya'ni gilamingiz ustidagi nonushog'lar, musorlar shunga o'xshagan narsalar. Lekin gilamingizni tuklarini orasidagi gilamingizni tegidagi chaylarini nikak ololmaydi. Chunki u prosta potok vozdux, ya'ni so'rib tozalash hisobiga tozalaydigan oddiy plisos hisoblanadi. Olishingiz mumkin 1000 dollardan 1,5 ming dollargacha o'yinchoq har xil prosta xo'ja ko'rsinga o't-o'tlarni artib, ozgina tozalab yuradigan plisoslar. U ham bundan oldingi plisosdan qolishmaydi. Sababi realniy uborka qilib bera olmaydi. Olishingiz mumkin 3,5 ming dollarga mana bunaqa plisosni, to'g'ri. Lekin narxi qimmat bo'lgani bilan 3 oy, 4 oyda bir marta qopini almashtirishingiz kerak bo'ladi. Faraz qiling, uyingizda bir chekada bir qop musor bilan 2 oy, 3 oy plisos turadi. 2 oy, 3 oy o'sha qopini almashtirasiz, ya'ni bir qop musor bilan uyingizda turadi. Faraz qilib ko'ring, qanchalik gigiyenaga to'g'ri keladi. Yana u ham baribir chang chiqarib oladi. Olishingiz mumkin Rainbow generalniy uborka qiladi, qoqib tozalaydi. Ya'ni gilamingizni tuklari orasidagi yo'lda tursin, gilamni tagidagi musorlargacha polni 15 sm-gacha 1 minutda 900 marta urib qoqish xususiyatiga ega. Vodinnoy tozalash usuliga ega isho separator sistemada, ya'ni suv aralashtirib beruvchi mexanizm borligi sababli hamma suv ichiga tushgan musor, bakteriya, changlar hammasi suv ichida qoladi, o'zidan chang chiqarmaydi. Endi o'zingizga savol bering. Siz haqiqiy plisos sifatida qaysi plisosni tanlagan bo'lardingiz?